Talo to'plar ichra yarqiragan o'smir qiz Nujin Mustafoga nima bo'ldi ekan? Men fazogir bo'lishni istayman. U yoqqa chiqib, o'zga sayyoraliklarni topsam va qirolicha bilan uchrashishni ham xohlayman. Miya yarim falaji bilan tug'ilgan Nujin Suriyaning Halab shahridagi urushdan qochib, 1400 km uzoqlikdagi Yunon oroli Lesbosga yetib borgan. Men u bilan 2015-yili Vengriya chegarasida qochqinlar qurshovida ko'rishganimda u charchagan, ammo ruhi tetik edi. U teleseriallarni ko'rib ingliz tilini o'rgangan. Bu dunyoda o'z maqsading uchun kurashishing kerak. Bu yangi hayot tomon safarim. Vengriya ularga darvozalarini yopib qo'ydi. Va Nujin opasi Nasrin bilan Balkon uzra yurib Sloveniyadagi qochqinlar jamlog'iga borganida ancha ezilganini ko'rdim. Nujin, qayoqqa ketyapsizlar, bilasanmi? Bilmasam, boshim qotib qoldi to'g'risi. Oradan 5 yil o'tib, men Germaniyaning Köln shahrida Nujin bilan uchrashyapman. Hey. Qani edi seni quchoq olsam, masofa saqlashimiz kerak. Kemalarda suv kechganingni eslaysanmi? O'sha vaqtda, o'sha kuni butun vaziyatning naqadar jiddiy ekanini angladim. Germaniya o'z nogironligi uchun Suriyada qiynalgan bu qizni xush qarshi oldi. Mayli, ba'zi orzulari kechiktirilgan bo'lsa-da. Haliyam qirolicha bilan uchrashishni va haliyam fazogir bo'lishni istayman. Lekin maktabga joylashgach, matematikadan mutlaq dabdala ekanimni angladim. Balki rejani biroz o'zgartirarman. Qochqinlar bosib o'tadigan yo'l Nujinning hayotida aks etgan. Urush va ocharchilik qurbonlariga yordam berish uchun u ruhshunoslikka o'qiyapti. U hatto Birlashgan Millatlar tashkilotida chiqib, nogiron qochqinlar faoliga aylandi. Nogiron odamlarni hatto tinch zamonlarda unutishgan. Biz urush davrida nima kutaylik? Mana uyim. Uning chaqirig'i o'ta dolzarb. Nujin Yevropaga ilk qadamini bosgan Lesbosdagi Moria jamlog'i yonib ketishi bilan minglab qochqinlar uysiz qolgan. Hello. Uning ota-onasi esa Turkiyadan chiqa olmayapti. Haftalik video uchrashuvda Germaniyaga yetib olgan va kelishni kutayotganlar diydorlashadi. Eng yuragimni ezadigani ota-onam mening bu yerdagi hayotim, maktabga borishim, kelajagim sari qadam qo'ya olayotganimga guvoh bo'la olishmayapti. Nujin bu tez orada o'zgarib, u jasorat va latofat bilan qurayotgan hayotini ota-onasi ham ko'ra olishiga umid qiladi.